сегодняшнем развитии отношений, то хотел бы отметить, что Узбекистан наш надежный. Albatta, ikki davlat rahbariyatini xohchirada uchrasa buni ilojisi bor, ham huquqiy tomondan ham tashkiliy tomonidan. Lekin hozirgi kundagi bor amaliyot shuki, faqatgina shu Yevro-Osiyo iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning orasida bunaqangi o'zaro kelishuv bor va faqatgina shu davlat a'zolari bo'lgan davlatlarning fuqarolarigina bir-birlariga borganda shunaqangi mehnat qilish paytida qo'shimcha hujjatlarsiz ruxsatnomalarsiz ishlashmoqda. Endi agar to'g'ridan to'g'ri ittifoqga a'zo bo'lmasdan ham qilsa bo'ladimi desa, albatta buni ham xalqaro shartnoma asosida qilish mumkin, lekin bunda hali amaliyotni ko'rganimiz yo'q. Endi fikrimcha hech qanaqangi to'siq yo'q bunga, faqat xohishroda bo'lsa bo'ldi. Albatta ikki taraf ham o'zini shartlarini qo'yadi bu nimada, asosan Rossiya tomon shartlar qo'ysa kerak, chunki asosan O'zbekiston fuqarolari bundan manfaatdor bo'lishadi. Juda ham ko'p faktorlar hisobga olish to'g'ri keladi. Rossiya tomoni ham albatta hozirgi kunda bu narsani hisobga olish kerakki, Rossiya tomoni o'sha patentdan ayniqsa shu Rossiyadagi hududlar, masalan regionlarni rahbariyatlari, hokimiyatlarini bu mahalliy soliq hisoblanadi. Mahalliy byudjetlarga judayam kattagina miqdordagi pul tushmoqda shuni orqasidan va bunga o'rganishgan, ya'ni bundan voz kechish qiyin bo'ladi. Sababiki O'zbekiston fuqarolari har joyda 40-45% tashkil qiladi shunaqangi patent oluvchilarni, ya'ni 50%ga yaqin o'sha mablag'lardan quruq qolishlari mumkin mahalliy nimalar. Shuni hisobga olib Rossiya tomoni ham o'ziga yarasha jiddiyroq bir talablar qo'yishi mumkin. Endi patent narxini arzonlashtirish imkoni bor, lekin imtiyoz qilganda faqat bitta davlat fuqarosiga emas, barcha arablik fuqarolariga qilish to'g'ri keladi. Bunda albatta mahalliy aholini o'rtacha oylik ish haqi to'laydigan o'sha daromad solig'idan kam bo'lmasligi kerak degan bilan qilingan bu narsa. Xohlasa buni qilish mumkin albatta, uni ham qilsa bo'ladi. Faqat bu o'sha mahalliy rahbariyatlarga bog'liq. Bu narsani tushunish kerak, O'zbekiston tarafidagi o'sha mulozimlar o'zi umuman migratsiya muammosini, migrantlarning hayotidagi yuqadigan muammolarga endi kirishmoqda, endigina sekin-sekin tushunib yetishmoqda. Tashqi migratsiya agentligini vakolatxonasi Moskvada endi shu kunlarda ochilishi kerak, shu yaqin vaqtda ochilishi kerak. Undan tashqari Rossiyani boshqa regionlarda bir nechtasida bosh konsulliklar ham tashkil qilinmoqda. Va o'sha davlat mulozimlari faqat Moskva yoki Novosibirskdan emas, endi Rossiyani regionlardan turib migrantlarni o'sha muammolarga kirishib, ulardagi holatni ichkaridan Rossiyani ichida turib o'rganish imkoniyati paydo bo'ladi va bu narsani yuqoriga rahbariyat ketkazib, sekin-sekin shu narsalarni yechishga harakat qilish kerak.